Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Azizlarim, barchangizni savollaringizni qabul qilib oldim va bismillah deb savollarga javob berishni boshladim. Xo'sh, obunachimiz Shahzoda ismli obunachimizdan savol. Assalomu alaykum, ustoz. Men juda asabiyman. Har narsaga jahlim chiqadi. Ayniqsa, qaynonamning qovog'ini uyib yurishi yoqmaydi. Uyda ko'pchilikimiz shovqin ko'p. Xo'sh, Shahzoda, mendan nima istaysiz? Men ma'lumot berganingizni ko'rdim. Bu yerda savol yo'q. Oldin menga bermoqchi bo'lgan savolingizni aniqlab oling. Ya'ni nima so'ramoqchiman Taliya xolabidan? Qanday savol bermoqchiman? Aniqlik kiritib oling. Chunki hatto o'zingizda aniqlikni ko'rmadim. Ya'ni aniqlik yo'q. Shu sababdan keyingi safar aniqlik kiritgan holda aniq savol bersangiz, men sizni savolingizga javob berishga harakat qilaman. Hozircha ma'lumot berdingiz, savol yo'q. Va keyingi obunachimiz Gulnoza savol yo'llabdilar. Savol: Assalomu alaykum ustoz. Mening yoshim 27 da. Uyquga ketishim bilan ertalabgacha tush ko'raman va ertalab charchoq holda uyg'onaman. Maslahat bering iltimos. Ongingizni tinchlantirishni o'rganing. Tabiiyki, ertalabgacha ong ishlab chiqqandan keyin, ya'ni juda ham ko'p alg'ov-dalg'ov fikr-xayollar bor. Va bu fikr-xayollar hattoki siz uxlagan vaqtingizda ham sizni tark etmaydi. Tushlar orqali sizni ongingizga kirib chiqadi. Bu yerda o'zingizdagi alg'ov-dalg'ov fikr-xayollarni to'xtatishni o'rganing. Hech bo'lmaganda diqqatni jamlash mashqlaridan boshlasangiz bo'ladi. Ya'ni 3 minutlik nafas olish mashqini bir kunda 3 marotaba bajaring. Ertalab, abetda kechqurun. Ya'ni diqqat e'tiboringiz nafas olishga va havo chiqarishingizga qaratilsin. Bu sizni diqqatingizni jamlashga yordam beradi va alg'ov-dalg'ov fikr-xayollarni vaqtincha bo'lsa ham to'xtatishga o'rgatadi. Bu mashqni bir kunda 3 minutdan 3 marotaba bajarib yursangiz, borib-borib fikr-xayollaringiz, chalg'ituvchi fikr-xayollaringiz asta-sekin o'z o'rniga kelishni boshlaydi. Va yana maslahatim, pozitiv narsalar haqida o'ylang. Bu mesorubka deyiladi-da o'zi haqiqatda. Mana bu mesorubkani vaqti-vaqti bilan negativlardan bo'shatishga harakat qiling. Diqqat e'tiboringizni pozitiv narsalarga qaratishga harakat qiling. Bu yerda men sizga bizning ilohiy ayol treningimizni maslahat berishim mumkin. Ilohiy ayol treningimizda aynan sizni holatingizga to'g'ri keladigan juda ham ko'p texnikalar bor. Ya'ni ongni to'xtatishga, e'tiborni pozitivga qaratishga, yaxshilikni ko'ra olishga va umumiy motivatsiyani, energiyani ko'tarishga qaratilgan texnikalarimiz bor. Keyingi obunachimiz Gulhayo savol yo'llabdilar. Salom ustoz, menda doim limfa tugunlari bilinib turadi. Doktorga borib lechenie olsam ham ketmayapti. Bundan qanday xalos bo'lsam bo'ladi? Oldindan rahmat. Asabiylashmaslikka harakat qiling. Limfa tugunlarini bo'rtib chiqishi ko'p hollarda sizni juda asabiy ekanligingizni bildiradi. Hattoki asab tashqariga chiqarmaslikka ruxsat bermayapsiz, chiqishiga, ya'ni ichingizda ushlab turibsiz. Bu portlab ketay deb turibdi. Shuning uchun men sizga bu yerda maslahatim, hamma narsaga asabiylashmaslikka harakat qiling. Agarda sizda kuchli asabiylashish holatlari va bu o'zingiz ichingizga yutish holatlari bo'layotgan bo'lsa, demak sizni ongingizda qo'rquv va xafachilik dasturlari kuchayib ketgan.
Ya'ni sizni ongingiz nimadandir xafa bo'lyapti, kimdandir xafa bo'lyapti. İçki qo'rquvlaringiz kuchaygan. Maslahatim, ong osti dasturlarini o'zgartiring. Qo'rquv va xafachilik dasturlaridan qutulishga harakat qiling. Chunki bu dasturlar sizni ongingizda yashab, sizni tanangizga shu darajada ta'sir o'tkazayotgan bo'lsa, demak, bu kelajakda turli xil kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun maslahatim, e'tiboringizni pozitivga qarating. Chuqur-chuqur nafas mashqlari bajaring. Chuqur-chuqur nafas olganda va havo chiqarganda mana shu ichingizga yutayotgan xafachilik, jahl energiyasi tanangizni tark etayotganini tasavvur qiling. Masalan, tark etyapti. Tark etyapti. Bu mashq sizga vaqtinchalikka asablaringizni tinchlantirishga birinchi tibbiy tez yordam sifatida yordam beradi. Maslahatim, keyinchalik ong osti dasturingizni, ya'ni xafachilik va qo'rquvlarni chuqurroq ishlang. Chunki bu bloklarni albatta yechish kerak. Ongni sizga foyda keltiradigan dasturlarga dasturlash kerak bo'ladi. Va keyingi obunachimiz Mehrobjon savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Meni savolim, dadam juda qattiq qo'l. Turmushga chiqqanimga 3 yil bo'ldi. Ichkilikka berilgan, onamga ko'p azob beradi. Uyda notinchlik bo'lgan payti men ham notinchlik boshlanadi. Buni sababi nimada ustoz? Javobingiz uchun rahmat. Buni sababi dadangiz ichishni xohlaganida. Ya'ni kop-kotta odam ichishni tanlayapti. İçişini xohlayapti. Bu yerda farzandlarga qiyin. Ayolga qiyin. Çünkü farzand, ayol siqiladi, xavotir oladi. Katta avtoritet bo'la oladigan odam dadangiz bilan gaplashsa yaxshiroq bo'ladi. Maslahat bersa, to'g'ri yo'l ko'rsatsa yaxshiroq bo'ladi. Lekin bu katta yoshda insonni o'zini tanlovi, ya'ni sizning onangiz qandaydir imtihonni o'tayapti. To'g'ri, bu sizni qalbingizni og'ritayapti. Lekin onangiz bu imtihonni o'tishi kerak, xuddi shunday dadangiz ham bu imtihonni o'tishi kerak. Bu achinarli, lekin buni tushunishimiz va tan olishimiz kerak bo'ladi. Maslahatim, dadangizni doimiy ravishda bir kunda 2-3 marotaba ilohiy oqimda poklang. Ya'ni osmonni 7-chi qavatidan nur kelayotganini tasavvur qiling va bu nur sizni dadangizni boshidan kirib butun tanasidagi negativ energiyalarni yuvib, oyog'idan chiqarib, yer tubiga oqizdirib olib ketayotganini tasavvur qiling. Dadangizni ro'parangizda tasavvur qilgan holda mana shu nurda cho'miltiring. Negativlar hammasi oyog'idan oqib ketganini va tanasi mana shu oppoq nurga to'lganini tasavvur qiling. Tanasi oppoq nurga to'lgan holda o'zi mana shu beminnat ilohiy muhabbatga to'yinganini tasavvur qiling. Bu texnika albatta vizualizatsiya orqali yordam beradi. Bundan keyin esa maslahat berardimki, dadangizga bo'lgan xafachilik bloklaringizni ham yechishga harakat qiling. Chunki dadangizga bo'lgan xafachilik dasturlaringiz, mana bu yerda yozgansiz o'zingiz, dasturlaringiz kelajakda turmush o'rtog'ingiz bilan baxtli yashashingizga to'sqinlik qiladi. Shu sababdan ong ostidagi otaga bo'lgan xafachiliklarni albatta yechish kerak, otani kechirish kerak va ong ostiga to'g'ri, foydali shukronalik dasturlarini olsangiz, kelajakda baxtli ayol bo'lishingizga yordam beradi. Va keyingi obunachimiz Azmiya savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Avloddan avlodga o'tadigan karmalar, kasalliklar, ularni to'xtatish uchun nima qilish kerak? Raskopka qilish kerak,
ong osti bilan ishlash kerak. Sizni avlodingizdan, ajdodingizdan kelgan dasturlar va bloklarni ham chuqur raskopkalar orqali yechsa bo'ladi. Bu bloklarni yechib, o'zidan keyingi avlodga bu dasturlarni o'tmaydigan qilsa bo'ladi. Bloklarni yechishni, ong osti dasturlari bilan ishlashni va hattoki ajdodiy bloklar bilan ishlashni, karmadan kelgan bloklar bilan ishlashni barisini biz tabiblik kursimizda o'rgatamiz. Bu 2 oylik jonli o'tiladigan kurs. Albatta bu kursga qatnashing, bloklarni yechishni o'rganing va insonlarga sessiya raskopkalar o'tkazdirib yordam bering. Dilshoda Shaday savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Hozirda vaqtda ko'p merhaba kod haqida eshitibman. U aslida nima? Javob uchun rahmat. Dilshoda Shaday, men bunday kodlarga ishonmayman. Bu savolni o'sha eshitgan joyingizga bersangiz, sizga mendan ko'ra ko'proq javob bera olishadi. Men kodlarga ishonmayman va kodlardan foydalanmayman. Men ong osti dasturlariga ishonaman va men ong osti dasturlari bilan ishlayman. Va men o'ylaymanki, har bir kod yoki bo'lmasam har bir siz qilayotgan texnikalar sizni ong osti dasturingizni o'zgartira olsagina u sizga foyda beradi. Agar o'zgartira olmasa, buni foydasi bo'lmaydi. Keyingi obunachimiz Matluba savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. O'zimni go'zal ustozim. Onam bilan kelinimizni munosabatini yaxshilashim uchun maslahat berasiz. Oldindan rahmat. Nima maslahat berasiz? Oldindan rahmat. Hurmatli Matluba. Avvalambor ikkita balog'at yoshiga yetgan insonga siz hech qanday yordam bera olmaysiz, agar ularni o'zlari buni istamasa. Avvalambor o'sha insonlar o'zlari istashi kerak. Ya'ni u insonlar o'zlari ulg'ayishni istashi kerak. Siz o'zingiz tomonidan faqat ikkalasini birini biriga yaxshi tomonlarini ko'rsatishingiz mumkin. Masalan, Oyjon, keliningiz bugun biram shirin ovqat qilib sizga olib qo'yibdi. Oyjon keliningiz ko'ylagingizni yuvib dazmollab qo'yibdi. Biram yaxshi ko'radi-da sizni shu keliningiz. Biram hurmat qiladi-da sizni shu keliningiz. Ana ularni ichida gaplashib o'tirganda keliningiz sizni tarafingizni olib o'tirdi. Ajoyib yaxshi ko'radi sizni. Va xuddi shunday kelinga ham. Voy, kelin, oyjonim, rosa sizni yaxshi ko'radi-da. Bizadan ham ortiq yaxshi ko'rsa kerak oyjonim sizni. Har ikki gapida sizni maqtaydi. O'zingizga aytmasa ham, lekin bizga aytadi. Biz bilamiz, deb ana o'sha momentlarni topib, o'sha momentlarga e'tibor qaratib, eng kichik momentini ham ushlab olib, birini biriga yaxshi ko'rsatishga harakat qiling. Shunda boshida ular ishonmasligi mumkin. Lekin asta-sekin vaqt o'tib, ularni ong ostidagi dastur o'zgaradi. Ya'ni qachon ikkita odam bir-biri bilan munosabati kelishmaydi? Buni sababi ikkalasini ong ostida biri birini qabul qilmaydi degan dastur bor. Qaynona o'ylaydiki, kelin meni onasidek yaxshi ko'rmaydi, onasidek qabul qilmaydi deb o'ylaydi. Kelin o'ylaydiki, qaynona meni qizlaridek yaxshi ko'rmaydi, qizlaridek qabul qilmaydi deb o'ylaydi. Bu esa ularning ong ostidagi qo'rquvlarining natijasi. Ular o'zlari istagan holda bu ong ostidagi qo'rquvlarini yechsa bo'ladi. Buning uchun raskopka sessiyalar olsa bo'ladi. Keliningiz ham, onangiz ham. Bu qo'rquvlar ketadi. Siz ularni bir-biriga maqtagan vaqtingizda ularni ichidagi shubha gumonlarni yumshatasiz. Shubha gumonlar yumshagandan keyin asta-sekin ular bir-biriga ilishni boshlaydi, isishni boshlaydi. Ha, to'g'ri, bu vaqt talab qiladi. Agarda siz haqiqatdan ularga yordam berishni istasangiz, demak bu vaqt sizga to'sqinlik qilmaydi. Keyingi obunachimiz Oydin Abdullayevna savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum.
aziz menga farzandim haqida tez-tez negatif o'y-xayollar tinchitmayapti. Qo'rqib ketibman, ko'z oldimga kelyapti, o'ylamayman desam ham. Oydan Abdullayevna. Sizga maslahatim. Siz o'zingizni, farzandingizni hech qachon himoya qila olmaysiz, agar Alloh himoya qilmasa. To'g'rimi? Biz farzandlarimizni himoya qila olmaymiz, agarda Alloh buni istamasa. Tushunyapsizmi? Eng buyuk va eng kuchli himoya bu Allohning himoyasi. Ilohiy himoya. Sizga maslahatim, mening farzandim Allohning himoyasida. Men ilohiy himoyaga ishonaman. Men Allohning himoyasiga ishonaman degan affirmatsiyalarni bir kunda 10-15 marotaba qaytarib yuring. Mening farzandim Allohning himoyasida. Men Allohning himoyasiga ishonaman. Mening Allohim farzandimni himoya qiladi. Bu affirmatsiyalar sizni ongingizni himoya dasturlariga va ilohiy ishonch dasturlariga dasturlaydi. Bu esa ichingizdagi qo'rquvni yumshatadi. Undan tashqari, tasavvur kuchidan ham foydalansangiz bo'ladi. Farzandingizni energetik sharni ichida tasavvur qiling. Energetik shar. Energetik sharni ichida farzandingizni tasavvur qilgan holda ongingizga ayting: "Mana meni farzandim Allohning himoyasida. Bu ilohiy himoya shari. Alloh mening farzandimni himoya qilyapti" deb tasavvurni ushlab turgan holda ongingizga ayting. Va sizning ongingiz borib qo'rquvni qo'yib yuboradi. Agar blokingiz chuqur bo'lmasa, unda bu texnikalar sizga juda ham chiroyli yordam beradi. Lekin blok chuqur bo'lganda bo'lsa, agar unda chuqur raskopka va sessiya qilish kerak bo'ladi. Bu yerda men sizga tabiblik kursimni tugatgan tabib o'quvchilarimni maslahat berishim mumkin. Tabiblik kursimizni tugatgan o'quvchilarimiz bugungi kunda ajoyib sessiyalar va raskopkalar o'tkazib, insonlarni chuqur bloklarini yechyapti. Keyingi obunachimiz Hojiqulova Matluba savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Erimni ishlagisi kelmaydi. Mas'uliyati yo'q. Pul topishni xohlamaydi. Men nima qilsam bu insonni o'zgartira olaman? Omadsiz qayerga ishga borsa o'xshamaydi. Men qanday yordam beraman erimga? Rahmat javob uchun. Hojiqulova Matluba, sizni eringiz doim omadsiz bo'lib qoladi. Doim ish yoqmas bo'lib qoladi. Va siz doim bundan aziyat chekib yashaysiz. Nega deysizmi? Chunki siz o'zingiz shuni yaratyapsiz. O'zingizni so'zlaringiz orqali, o'zingizni fikringiz orqali, o'zingizni ong osti dasturlaringiz orqali o'zingizni hayotingizga eringizni yomon tomonlarini tortib kelyapsiz. Tushunyapsizmi? Buning sababi sizni yoshlikdagi erkaklarga bo'lgan, erkak zotiga bo'lgan chuqur xafachiligingiz bo'lishi mumkin. Va bu xafachiligingiz erkaklar kuchsiz degan dasturni rivojlantirgan bo'lishi mumkin. Va siz turmushga chiqqaningizdan so'ng turmush o'rtog'ingizni kuchsiz tomonlarini, passiv tomonlarini ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin va xuddi shu narsani yaratyapsiz. Bilasizlarmi? Ayol kishi erining kuchli tomonlarini, yaxshi sifatlarini, yaxshi fazilatlarini topa olsa, qancha ko'p topsa va mana shu kuchli tomonlarini turmush o'rtog'iga ko'rsata olsa, adasi siz aqllisiz-ku. Qarang qanday aqlingiz bor. Shunday mana bu narsalarga aqlingiz yetadi-da. Adasi siz mamnaqasiz, siz mamnaqasiz deb kuchli tomonlarini ayol erkak kishiga aytsa, erkak kishi o'sha narsalarga e'tibor qaratishni boshlaydi. Qayerga e'tibor qaratilsa, o'sha yerda yaratilish bo'ladi. Va bunday erkaklar keyin omadli va kuchli erkaklarga aylanishadi. Ha, to'g'ri. Buning uchun vaqt kerak. Sabrli ayol bu vaqtni yashab o'ta oladi. Motivatsiya orqali turmush o'rtog'iga yordam bera oladi. Shuning uchun kelinglar ayollar aqlli emas, dono bo'laylik. Shunda turmush o'rtoqlarimizga ham yordam bera olamiz.
Oy asti dasturlaringizni, erkak kishiga bo'lgan xafagarchiliklaringizni yechishingizni maslahat beraman. Chunki agarda sizda bu negativ dasturlar bo'lsa, unda turmush o'rtog'ingizni yaxshi tomonlarini ko'rishingiz qiyin bo'ladi. Keyingi obunachimiz nuqtalar deb yozilgan ekan, ismlarida savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Ustoz, juma muborak. Ayollarning energiyasini nima pasaytiradi? Tasavvur orqali poklanib, energiyaga to'yinsam, energiyam yuqori emas bo'lyapti. Ha, tasavvur orqali energiyaga to'yinsa ham bo'ladi. Undan tashqari, ayollarning energiyasini ko'paytiradigan juda ham ko'p texnika va mashqlar bor. Agar sizda energiya yuqori emas bo'layotgan bo'lsa, demak bu yerda qandaydir negativ bloklar bor. Aynan o'zingizni, ayolligingizni qabul qilmaslikka olib boradigan bloklar bor. Aynan o'zingizni jinsiy tomonlama, chunki ayollik energiyasi ayolning jinsiy organlarida rivojlanadi. Jinsiy tomonlama o'zingizga bo'lgan negativ inkorlar va e'tirozlaringiz bor. Bu yerda qandaydir ichki buzg'unchi bloklar va dasturlar sizga to'sqinlik qilayotgan bo'lishi mumkin. Shu sababdan maslahatim o'zingizni qabul qiling. Ayol tomonlama, ayollik tomonlama qabul qiling. O'zingizni ayol sifatida yaxshi xislatlaringiz va fazilatlaringizni yozib boring doimiy ravishda. Undan tashqari, albatta o'zingizni jinsiy tomonlama qabul qiling. Istasak ham, istamasak ham, ayollarning ayollik energiyasi aynan jinsiy organlarga bog'liq bo'ladi. Va bu jinsiy tomonlama qabul qilishingiz ayollik energiyangizni rivojlantirishingizga yordam beradi. Ichki bloklarni esa xafachiliklarni, qabul qilmaslikni, inkorlarni yechish kerak. Chunki bu dasturlar kelajakda turli xil ayollik tomonlama sog'lomsizliklarga olib kelishi mumkin. Jinsiy organlar tomonlama sog'lomsizliklarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun bu yerda albatta chuqur raskopka sessiya orqali bu bloklaringizni yechishingizni ham maslahat beraman. Keyingi obunachimiz Surayyo Haydarova savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz, mening tez-tez tomog'im og'rib turadi. Bolamda ham buning psixosomatikasi qanaqa? Rahmat. Tomoq og'rig'i o'zini ifoda eta olmaslik hisoblanadi. Ya'ni o'zining istaklarini ifoda eta olmaslik, maqsadlarini ifoda eta olmaslik, ayta olmaslik, o'zini dil so'zlarini ayta olmaslik, o'ziga to'sib qo'yish, o'zini tan olmaslik bo'ladi. Shuning uchun bu yerda qandaydir chuqur blok bor. Agarda tomoq og'ridimi, ya'ni jismoniy tanaga o'tdimi his tuyg'u? Tan olmaslik, ifoda eta olmaslik, og'riqqa o'tdimi? Demak, bu yerda dastur ildiz rivojlangan. Maslahatim, o'zingizni ifoda etishni o'rganing. Ichki gaplaringizni gapirishni o'rganing. Qayerdadir qog'ozga o'rab gapirish kerak, qayerdadir o'ylab gapirish kerak. Mana shundoq gapirishni o'rganing, ifoda etishni o'rganing. Undan tashqari esa o'zingizni qabul qilmaslik, ya'ni o'zingizni qandaydir xislatlaringiz va fazilatlaringizni qabul qilmaslik bloklarini yechishingizni ham maslahat beraman. Chunki bizni tomog'imiz bizning qandaydir yaxshi sifatlarimiz, fazilatlarimiz va biz buni qabul qilmasak, bu degani tomoq og'riqlariga olib keladi. Ya'ni o'zini ifoda etishga qiyinlashtiradi o'zini ifoda etishni va bu tomoq og'riqlariga olib keladi. Tomoq og'riqlari aynan mana shu dasturlarning natijasi bo'ladi. O'zingizni qabul qiling. O'zingizni yaxshi sifatlaringiz va fazilatlaringizni toping, yozib boring, qabul qiling. O'z blokingizni pozitivga aylantiring. Victorius deb yozilgan ekan ismlarida savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Men yaqindan beri rosa harakat qilsam ham
umuman meditatsiyaga tusha olmayman. Tasavvur qilish mashqini his qila olmayapman. Qanday qilsam avvalgidek tasavvurimni his qila olaman? Javobingiz uchun rahmat. O'zingizni bo'sh qo'ying. Xayolan ishlashga harakat qiling. Xayolan olma qanaqa edi ha? Olma mamnaqa. Banan qanaqa edi ha? Banan mamnaqa. Xayol bilan ishlashga harakat qiling. Agarda qandaydir chuqur qo'rquv uyg'onmagan bo'lsa, qo'rquv dasturi, buzg'unchi dastur uyg'onmagan bo'lsa, unda xayollar ishlashni boshlasangiz, yana qaytadan vizual kanallar rivojlanib ketadi. Agarda qo'rquv dastur bo'lgan bo'lsa qandaydir va siz buni bilsangiz, unda bu yerda bu qo'rquvni yechishingizni maslahat beraman. Qo'rquv bu buzg'unchi blok va bunday qo'rquvlar borib-borib inson tanasiga sog'lomsizliklar olib keladi. Shuning uchun bu yerda ham raskopka sessiya orqali agarda shunday qo'rquv bo'lsa, uni albatta yechish kerak. Qo'rquv bo'lmasa, xayol bilan ishlasangiz shuni o'zi yetadi. Matluba savol yo'llabdilar. O'zimni go'zal ustozim, siz tufayli samatsinkamni ko'tarib oldim. Quvonchli va omadli kunlarim ko'payapti. Boringizga shukr. Sog'omon bo'ling. Baxtli kunlaringiz ko'paysin. Rahmat. Katta rahmat azizam sizga ham. Munavvar savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Men erimdan spirtlik ichimlik ichib janjal qilganiga araslab uyimga ketib qoldim. Erimni kechira olmayapman. U ham hali olib ketgani kelmadi. Maslahat bering, nima qilay? Eringizni kechiring. Ha? Ha? Eringizni kechiring. Chunki eringizni kechirmasangiz, xafachilik sizning matkangizda rivojlanadi. Va bu turli xil yaxshi emas sog'lomsizliklarga olib keladi jinsiy organlarda. Shuning uchun turmush o'rtog'ingizni kechiring. Bu yerda agar o'zingiz kechira olmasangiz, mana bu yerda kechira olmayapman deb yozibsiz. O'zingiz kechira olmasangiz, unda albatta bizning tabib o'quvchilarimizdan o'zingiz uchun chuqur sessiya va raskopka oling. Hayotingizni saqlab qolishga harakat qiling. O'zingizni ustingizdan ishlang. Raskopka sessiyalar eringizni kechirishingizga yordam beradi. Ichki xafachiligingizni yechishingizga yordam beradi. Va keyingi obunachimiz Sarvigul savol yo'llabdilar. Salom ustozjon, savolim, men bitiruvchiman. O'qishga kirishim uchun texnika o'rgating. Rahmat, o'qishga kirganingizni tasavvur qiling va shukronalik keltiring. Ha ha. Tasavvurdan foydalaning, o'qishga kirib o'qiyotganingizni, o'sha yerda o'qib yurganingizni, o'sha yerda student ekanligingizni tasavvur qiling va mana shu qilgan tasavvuringiz uchun Allohga shukronalik keltiring. Tasavvurda men o'qiyapman, men kirdim, men studentman, mana darslar, mana paralarga kiryapman, mana mazza qilib, student bo'lib yuribman. Allohim o'zingga shukr, Allohim o'zingga shukr, Allohim o'zingga shukr. Mening orzuimni amalga oshishiga yordam berganing uchun Allohim o'zingga shukr. Ya'ni bu tasavvur kuchidan foydalanish deyiladi. Va Alloh sizni eshitib, o'qishga ham oson yengil kirib ketishingiz mumkin. Keyingi obunachimiz Krasavitsa savol yo'llabdilar. Ustoz, balans qonuni bo'yicha ichki olamim va xarakterim qanday bo'lsa, shunga insonga turmushga chiqamanmi? Teng-tengi bilan degani shumi? Ha, balans qonuni bo'yicha sizni ichki dasturlaringiz, olamingiz emas, dasturingiz. Teng-tengi bilan degan ikkita bir xil odam degani emas. Albatta bittasi minus bo'ladi, bittasi plus bo'ladi. Chunki plus bilan plus birga bo'la olmaydi. Minus bilan minus ham birga bo'la olmaydi. Plus bilan minus birga bo'la oladi. Biri birini to'ldiradi. Bu degani masalan, kimmidir o'ziga, ya'ni erkak kishini o'ziga bo'lgan bahosi past. Samatsinkasi past. Va samatsinkasi, ya'ni o'zini qabul qilish pasayib ketgandan keyin u o'zini tasdiqlashga, ya'ni o'zini boshqalar orqali qabul qilinganligi orqali o'zini ko'rishga harakat qiladi. Masalan, egosi kuchayib ketadi. Ego o'zi aslida tasdiq orqali o'zini qabul qilish degani. Ya'ni boshqalarga o'zini tasdiqlagan holda
o'zini qabul qilish. Va ayol kishini masalan ham o'ziga bo'lgan bahosi past, lekin bu yerda minusga o'tib ketgan. U tasdiqlamaydi, chunki unda kuchli energiya bo'lmasligi mumkin. U tasdiqlamaydi, lekin u o'zini ha, meni bahoim past, ha, men yaxshimasman, men shundayman, menga shunday bo'lishi kerak degan minusga tushib ketadi. Lekin blok bitta, dastur bitta. O'ziga bo'lgan bahosini pastligi, o'zini qabul qilmasligi. Bitta blok. Ayolda ham o'sha blok o'zini qabul qilmaslik, erkakda ham o'sha blok o'zini qabul qilmaslik. Faqat erkakda bu blok kuchayib tasdiqqa o'tib ketgan, egoga o'tib ketgan, ayolda esa bu blok pasayib ketgan. Mana shu balans degani. Ya'ni bitta dastur ikki xil ishlaydi. Qayerdadir kuchayib ketadi, qayerdadir pasayib ketadi. Ana o'sha insonlar biri-biri bilan bo'ladi. Ular biri-biriga ustozlik qilishadi. Pasayib ketgan dastur yuqori, ya'ni egoga o'tib ketgandan o'rganadi. Egoga o'tib ketgan esa pasayib ketgandan o'rganadi, chunki biz ko'p vaqt bir inson bilan birga bo'lsak, biz undan o'rganishni boshlaymiz. Xuddi shunday bu yerda ham, ya'ni ular ikkalasi biri-biriga ustozlik qilishni boshlaydi. Bu balans degani. Voliya deb yozib ismlarida. Savol yo'llabdilar. Orzuni qo'yib yuborish bilan doim takrorlashni nima farqi bor? Qaysi biri to'g'ri? Orzuni takrorlashmi yoki qo'yib yuborish? Ko'pchilik orzuni qo'yib yubor dedi va tezda amalga oshadi dedi. Qaysi biri qanchalik to'g'ri? Ikkalasi ham to'ppa to'g'ri. Hozir tushuntirib beraman. Agarda siz orzuni doim tasavvur qilsangiz, qo'yib yubormasangiz, sizni ongingiz sizni qo'rqitishni boshlaydi, ya'ni xavotirga solishni boshlaydi. Misoliga siz orzuni tasavvur qilgan vaqtingizda sizni ongingizda ishonch va motivatsiya ko'tariladi. Siz ishonch, motivatsiyada tasavvur qilyapsiz, sizga yoqyapti, mazza qilyapsiz-da, keyin mana shu tasavvurni qo'yib yubormayapsiz. Ushlab turibsiz ongingizda va shu vaqtda sizni ichki qo'rquvlaringiz va negativ dasturlaringiz uyg'onadi va sizga ong qo'rquvlar orqali gapirishni boshlaydi. O'xshamasa-chi, bo'lmasa-chi, seni puling yo'q-ku, senda o'xshamaydi-ku, o'tgan safar o'xshamagandi, oldingi safar bo'lmagan edi deb ongingiz sizning negativ dasturlaringiz orqali sizni motivatsiyangizni tushirib yuboradi, ishonchingizni pasaytirib yuboradi. Va mana shu vaqtda sizni maqsadingiz amalga oshmasligi mumkin, chunki siz ishonchda emassiz. Ishonch mustahkam emas. Tushunyapsizmi? Shuning uchun tez-tez tasavvur qilish kerak va qo'yib yuborish kerak. Ong uyg'onib qolib, buzg'unchi dasturlar orqali sizni ishonchingizni tushirib yubormaslik uchun. Tasavvur qilamiz, qo'yib yuboramiz. Tasavvur qilamiz, qo'yib yuboramiz. Ong sizni motivatsiyangizni tushirib yuborishiga ruxsat bermaysiz. Ana o'shanda orzularingiz tezda hayotingizga kirib kelishni boshlaydi. Negativ buzg'unchi dasturlar xalaqit beradi. Shuning uchun bu negativ buzg'unchi dasturlardan albatta qutulish kerak, ya'ni yechish kerak bu dasturlarni. Va keyingi obunachimiz nuqtalar yozilgan ekan ismlarida savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum Taliya ustoz. Ahvollaringiz yaxshimi? Savolim. Luiza Luisi filmi qanchalik haqiqatga yaqin? Miyani 100% ishlashi haqida bu film. Bilmadim, men kino ko'rmayman. Meni uyimda hatto televizorim yo'q. Ha, chunki televizorda ko'p negativ narsalar bo'ladi. Ko'p negativ haqida gapiriladi. Shu sababdan men e'tiborim va diqqatim doim pozitivda bo'lishini xohlagan holda televizor 7 yildan beri ko'rmayman va televizorim ham yo'q. Xurshida Mirobidova savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Doim qalbni eshitish uchun qanday amaliyot qilish kerak? Eshitish uchun demoqchi bo'lsangiz kerak. Uzr. Qaytaraman.
Xurshida Mirobidova savoli. Assalomu alaykum. Doim qalbini eshitish uchun qanday amaliyot qilish kerak? Qalbga quloq solish kerak. Ha? Diqqat bilan qalbga quloq solish kerak. Ya'ni diqqat e'tibor qalbga qaratiladi. Fikr xayollarni to'xtatishga harakat qiling. E'tibor jamlanib qalbga qarasa, fikr xayol to'xtaydi. Boshida bu vaqtinchalik bo'ladi, qisqa vaqtga bo'ladi, lekin borib buni o'rgatsa bo'ladi. Ha, to'g'ri, bu sizdan vaqt talab qiladi, harakat talab qiladi, mashq talab qiladi. Agarda sizni ichki e'tiqodlaringiz ruxsat bersa, e'tibor qarating, chunki ko'pchilikda turli xil qo'rquvlar bor, qo'rquvli e'tiqodlar bor. Mana bu e'tiqodlaringiz bo'lmasa va ichki ishonch bo'lsa, chunki ko'pchilik ishonmaydi. Qalbim gapiryaptimi, aqlim gapiryaptimi, fikrim gapiryaptimi, bu nima? Yo'q, bu qalbim bo'lmasa kerak-ku. Yo'q, bu ichki ovozim bo'lmasa kerak-ku. Bu ishonchsizlik hisoblanadi. Ishonchsizlikning tagida esa qandaydir qo'rquv turadi. Qo'rquv esa negativ blok, negativ buzg'unchi dastur. Agarda sizda mana shu ikkilanishlar, ishonchsizliklar, qo'rquv bo'lmasa, unda mana shu tepada aytib o'tgan mashqni bajarsangiz, qalbingizni quloq solishni boshlaysiz. Agarda ikkilanishlar va negativ buzg'unchi dasturlar bo'lsa, buni albatta yechish kerak. Albatta bu bloklarni yechish kerak. Shunda qalbga yo'l ochiladi. Mana bu buzg'unchi bloklardan tozalanadi va ochiladi. Tinglashingiz ichki ovozingizni oson va yengil bo'ladi. Keyingi obunachimiz Mumtoz begim savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustozjon. Xayrli kun, juma muborak sizga. Ustozjonim, psixosomatikada qo'l va barmoqlar og'rig'i nimaga bog'liq? Javob uchun kattakon rahmat. Qo'lni va barmoqlarni vazifasi nima? Qandaydir ishni bajarish, to'g'rimi? Qo'lda va barmoqlarda og'riqlar bo'lsa, demak, siz bajarayotgan ishingizni sevmaysiz. Ya'ni sevmaysiz, sevgi yo'q. Qandaydir o'zingiz yaxshi ko'rmagan, o'zingiz sevmagan ishni bajarasiz. O'zingiz xohlamagan vazifani bajarasiz. Shuning uchun sizni tanangiz sizni ichki hissiyotingizni ifoda etib beryapti, ko'rsatib beryapti. Va keyingi obunachimiz Mehribonim savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Ayollik energiyasini qanday oshirsam bo'ladi? Rahmat. Tepada aytib o'tganimdek, ayollik energiyasini turli xil mashqlar va texnikalar orqali oshirsa bo'ladi. Masalan, o'zini qabul qilish, o'zini ayollik tomonlama qabul qilish, jinsiy tomonlama qabul qilish, undan tashqari ayollik energiyasini kuchayotganini, ya'ni energetik sharni aylanayotganini va energiyaga to'layotganini tasavvur qilsangiz bo'ladi. Bu tasavvurlar, ya'ni tasavvuriy texnikalar sizga albatta yordam beradi, agarda sizda o'zingizga bo'lgan inkor dasturlari, ya'ni chuqur bloklar ko'p bo'lmasa. Juda ko'p ayollar o'zini qabul qilmaydi, samooценкаsi past, o'zini qabul qilmaydi, bu turli xil qo'rquvlar bor, o'zini jinsiy tomonlama qabul qilmaydi, o'ziga juda ham ko'p inkorlar bor. Keyin o'ylashadiki, men hozir bitta texnika bajaraman-da, keyin ayollik energiyam zo'r bo'lib, men baxtli ayolga aylanib ketaman deydi. Yo'q, bu yerda ko'p faktorlar bor. Bu yerda qanday bloklaringiz bor, qanday dasturlaringiz bor, tushunib yetishingiz kerak. Dasturlar qayerdan kelyapti, bloklar qayerdan kelyapti, qanday sabab bor bu bloklarga, aniqlashingiz kerak. Bloklarni yechib, maxsus raskopkalar orqali, undan keyin texnikalarni bajarsangiz, natija a'lo bo'ladi. Buning uchun men sizga aynan ilohiy ayol treningimizni maslahat berishim mumkin. Chunki ilohiy ayol treningimizda turli xil raskopka uslublari bor. Bu raskopkalar blokingizni yechishga yordam beradi va texnikalar ayollik energiyangizni rivojlantirishga yordam beradi. Agarda yo'q, hozir ilohiy ayolda o'qiy olmayman desangiz, unda o'zingizni ayollik organlaringizda energetik sharni tasavvur qiling.
energetik şar aylanayotganini va sizni tanangizdagi ayollik energiyasi rivojlanayotganini tasavvur qiling. Tasavvur qilish texnikalari yordam beradi agarda bloklaringiz kuchli bo'lmasa. Va keyingi obunachimiz Tagayeva Dilnoza savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. İlmi işim hiç tezlashmayapti. Men o'z harakatim bilan qilishni xohlayapman, lekin pul bermasa bo'lmayapti. Nima qilsam ekan? Oldindan rahmat. Men bunday narsaga rosti ishonmayman. Pul bermasa bo'lmaydi degan narsaga men o'ylaymanki, haqiqatan aqlli bo'lgan inson, ya'ni haqiqatan mavzuni zo'r biladigan inson pulsiz ham ishini bitira oladi. Çünkü baribir agar miya kuchli bo'lsa, unday studentlar hamma joyga kerak. Unday odamlar hamma joyga kerak. Bu mening dasturim. Bu yerda men sizga maslahat berishim mumkin. Ya'ni avvalambor o'zingizni aqlli ekanligingizni qandaydir imtihonlar orqali, qandaydir qo'shimcha darsliklar orqali ko'rsatishga harakat qiling. Ya'ni o'zingizni namoyon etishga, boshqalardan ko'ra afzallik tomonlaringizni ko'rsatishga harakat qiling. Tushunyapsizmi? Va agarda haqiqatan ham siz juda yaxshi bajargan bo'lsangiz, ishingizni, ilmiy ishingizni va u haqiqatan ham loyiq bo'lsa, unda siz o'sha loyiqlik, afzallik tomonlarini ko'rsatishingiz kerak. Bu yerda ha vizualizatsiyadan foydalansangiz ham bo'ladi. Va undan tashqari nega aynan sizning ilmiy ishingiz qabul qilinishi kerak? Boshqalardan sizning ilmiy ishingizning qanday afzallik tomoni bor? Aynan sizning ilmiy ishingiz qanchalik insoniyatga yordam bera oladi? Mana shu tomonlari haqida o'ylab ko'ring. Va aynan mana shu tomonlarini ko'rsatishga harakat qiling. Tasavvur kuchida ham aynan mana shu afzallik tomonlarini ko'ring. Tasavvur qiling. Shunda o'ylaymanki, pulsiz ham ishingizni bajara olasiz deb o'ylayman. Va Aziza degan obunachimiz savol beribdi. Assalomu alaykum ustoz. Menda qizlarimga nisbatan negativ bo'lib qolganman. Qanday qilsam pozitivga o'zgaraman? Javob uchun rahmat. Qizlaringizni pozitiv tomonini ko'rishga harakat qiling. Ya'ni negativ ham sizning tanlovingiz, pozitiv ham sizning tanlovingiz. E'tiboringizni uni negativ tomoniga qaratyapsizmi? Ha, negativga kirib ketasiz. Pozitiv tomonlarini topib, yozib boring doimiy ravishda va e'tiboringizni pozitiv tomonlariga qarating. Shunda pozitivga o'tasiz. Maqsad Medet Muhammedali deb yozilgan ekan ismlarida savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum ustoz. Men biror ish qilmoqchi bo'lsam, o'zimda jasorat topa olmayman. Orqaga suraveraman. Shundan qanday qutilsam bo'ladi? Demak, bu sizning ishingiz emas. Ya'ni sizga kerak emas. Agarda sizga haqiqatan kerak bo'lsa, siz albatta jasorat topa olasiz. Siz qilmoqchi bo'lgan narsalar sizga haqiqatan kerak emas. Shuning uchun ongingizdan so'rab ko'ring, men haqiqatan shuni istaymanmi? Menga qanchalik kerak shuni qilish? Men qanchalik xohlayman shuni qilishni? Men haqiqatan shuni xohlaymanmi? Ya'ni ongingizdan so'rab ko'ring. O'sha ishni qilishdan oldin bu siznikimi? Chunki agarda ha, haqiqatan qilishingiz kerak bo'lsa, unda sizda ishonch va motivatsiya paydo bo'ladi. İşonch va motivatsiya esa sizni mana bu orqaga surishlaringizni bekor qiladi. Oldin aniqlik kiritib olishingizni maslahat beraman. Va keyingi obunachimiz Nilufar savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Ortiqcha vazn bo'yicha so'ramoqchi edim. Doktorlar hammasi joyida, sog'lomsan deyapti, lekin tanamdagi ortiqcha vazn xalaqit beryapti. Ishtahamni boshqara olmayapman. Ongim bilan qanday ishlasam bo'ladi? Ortiqcha vazn bo'yicha men ko'proq sessiyalarni, raskopkalarni maslahat beraman.
Çünkü bu yerde blok var. Bekordan bekor insan o'zini to'xtata olmaydigan holat bo'lmaydi. Yani bu yerde qandaydir kuchli dastur var. Buzg'unchi dastur. Shuning uchun maslahatim mening tabiblik kursimni tugatgan tabib o'quvchilarimdan o'zingiz uchun chuqur sessiya oling. Va chuqur sessiya orqali buzg'unchi blokingizni topib o'zingizga yordam bering. Keyingi obunachimiz Dilnoza savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Har bir ishda tartiblikni qanday tashkil qilsa bo'ladi? Oldindan rahmat ustoz. Yozib oldindan planlashtirib, o'shani plan orqali bajarishga harakat qilib, ya'ni yozing o'shani. Nechidan nechigacha bajarasiz? Qancha vaqt ketadi? Yozganda mana bu vaqtni sal kengroq oling. Mana masalan 1 soatda bitadigan ishga 1,5 soat vaqt oling boshida, boshlang'ich etaplarda. Chunki ozroq kech qolsangiz ham hech qisi yo'q. Keyingisiga ulgurasiz, keyingi vazifangizga bemalol ulgurasiz. Shuning uchun tartibli bo'lish uchun oldin ro'yxat tuzib, ro'yxat bilan harakat qilishga, ya'ni plan bo'yicha harakat qilishni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Va keyingi yulduzlar qo'yilgan ekan ismida savol yo'llabdilar. Savol: "Salom ustoz, erim javobini bergan ayol meni bezovta qilib qo'ymayapti. Har xil profillardan u bilan borib gaplashsam to'g'ri bo'ladimi? Javob uchun rahmat." Bilmadim. Bilmadim. Chunki sizning orangizda nima bo'layotganligini men bilmayman. Hozir siz o'zingizni zimmangizdan mas'uliyatni meni zimmamga og'darayapsiz. Ya'ni Taliya xalaba aytdi, men bordim, yomon bo'ldi. Yoki Taliya xalaba aytdi, men bordim, chunki Taliya xalaba aytdi. Men sizning hayotingizni hal qila olmayman. Men sizning hayotingizni yecha olmayman. Mas'uliyatni o'z zimmangizga oling. Balog'at yoshiga yetgan insonlarmiz. Shuning uchun kelinglar mas'uliyatli bo'laylik. Va keyingi obunachimiz Sherzod savol yo'llabdi. Assalomu alaykum ustoz, yuzimda dog' paydo bo'lishi bu psixosomatika bilan bog'liq joyi bormi? Nima qilsam yuzimdagi dog'lar ketadi? Kosmetika tomondan ham ketishi qiyin bo'ldi. İç negativlarga to'lib ketgan bo'lishi ham mumkin. İçingiz negativlarga to'lib ketgan va bu o'z o'rnida jigarni va boshqa organlarni ham ya'ni tozalashga olib borish kerak. Ya'ni tozalang ichki organlarni. Bu yerda men sizga yana qo'shimcha ilohiy poklanish mashqlarini ham berishim mumkin. Ya'ni ko'zingizni yumgan holda osmonning 7-chi qavatidan oppoq nur tushib, butun taningizni poklayotganini tasavvur qiling. Taningiz negativlardan qutulib poklanganini tasavvur qiling. Undan tashqari esa albatta ich tozalash maxsus badlar bor, ichni tozalaydigan, maxsus vitaminlar bor, ichki organlarni tozalaydigan, shularni ham qabul qilsangiz bo'ladi. Albatta, doktor bilan maslahat qilgan holda. Keyingi obunachimiz Sabina Samaya savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Men davlat ishiga kirmoqchiman, lekin qaysi kasbni tanlashni bilmayapman. Turmush o'rtog'im ishlashimni xohlamayapti. Qanday ko'ndirib yaxshi ishda ishga ishlasam bo'ladi? Maslahat bering. Tasavvur qiling, avval aniqlik kiriting, chunki hozir sizda aniqlik yo'q. Men nimadir qilmoqchiman, nima qilishimni bilmayman, deyapsiz. Men nimadir yemoqchiman, nima yeyishimni bilmayman, deyapsiz. Men nimadir kiymoqchiman, nima kiyishimni bilmayman, deyapsiz. Tushunyapsizmi? Siz o'zingiz bilmagan narsani boshqalar qayerdan biladi? Siz oldin aniqlik kiritib oling. Men o'zim nima xohlayman? Men qaysi ishda o'zimni yaxshi his qila olaman? Qaysi ishda ishlasam menga yoqadi? Menga o'zim nima yoqadi? Menga nimadir yoqadi, nima yoqishini bilmayman. Bu yerda aniqlik yo'q. Hech qanday aniqlik yo'q. Shuning uchun daftar ruchka oling-da aniqlik kiriting. Oldin nima xohlashingizni toping. Nima istashingizni toping. Shunda aniq bo'lgandan so'ng tasavvur kuchidan foydalaning. Ya'ni o'sha ishda ishlayotganingizni, o'sha vazifada o'sha vazifani bajarayotganingizni tasavvur qiling.
tasavvur kuchidan foydalaning. Shunda balki aniqlik bo'lgandan so'ng turmush o'rtog'ingiz ham ruxsat berishi mumkin. Shunday qilib, barcha savollarga javob berib bo'ldim. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, ong osti dasturlari inson hayotiga juda katta ta'sir o'tkazadi. Bizning ong osti dasturlarimiz bizning xatti-harakatlarimizni boshqaradi. Masalan, qo'rqqan odam balandlikka chiqmaydi. Suvdan qo'rqqan cho'milgani bormaydi anhorga, basseynga, to'g'rimi? Masalan, xafa bo'lgan odam erkaklardan xafa bo'lsa, erkaklarga yaqinlashmaydi. Do'stlardan xafa bo'lgan odam do'stlarni tanlaydi. Ya'ni menga do'st bo'ladimi, bo'lmaydimi degan hadik bilan tanlaydi. Do'stlardan xafa bo'lish, xafachilik bular buzg'unchi dasturlar, bular negativ dasturlar. Va bu negativ dasturlar kelajakda pochkada toshlar, oshqozon osti bezlarini rivojlantiradi. Ya'ni bu kasalliklarni inson tanasiga olib kelishi mumkin. Bu psixosomatika. Qo'rquvlar esa inson tanasini larzaga keltirib, immunitetni tushirib yuborishi mumkin. Azizlarim, sizning ong osti dasturlaringiz sizning hayotingizga juda katta ta'sir o'tkazadi. Hattoki katta pullarga erishishingiz uchun, hattoki karyera va biznesda rivojlanishingiz uchun siz hech bo'lmaganda boylarcha fikrlashni o'rganishingiz kerak. Boylarcha fikrlash bu o'zi nima degani? Bu degani boylarning dasturini ongingizga olishingiz kerak degani. Chunki boylar puldan qo'rqmaydi. Boylar boylardan qo'rqmaydi. Boylar katta bizneslar yurg'izdirishdan qo'rqmaydi. Ularda qo'rquv dasturlari yo'q. Shu sababdan ong osti dasturlarini o'rgansangiz, ong osti dasturlarini yechishni, pozitivga o'tkazishni, bloklardan xalos bo'lishni o'rgansangiz, sizning hayotingiz ajoyib tarzda o'zgaradi. Siz biznesda ishingiz yurishib ketadi. Karyerada yuqori cho'qqilarni zabt etasiz. Tanangiz sog'lom bo'ladi. Doimo yosh ko'rinasiz. O'zingizni yoshingizdan yosh ko'rinishni boshlaysiz. Va bular barisi aynan sizning ong osti dasturlaringiz natijasi. Azizlarim, ong osti dasturlarini raskopkalar, sessiyalar orqali yechishni, ongni chuqur meditativ trans holatida qayta dasturlashni biz tabiblik kursimizda o'rganamiz. Undan tashqari esa tabiblik kursimizda mijozlar bilan ishlash, yuqori narxda savdo qilish, o'z sessiya va konsultatsiyalaringizni sotish, chuqur raskopkalarni sotishni ham o'rgatamiz. Tabiblik kursimiz sizga kasb beradi. Insonlarga yordam berishni o'rgatadi, mijozlar bilan ishlashni o'rgatadi. Buni orqasidan esa siz nafaqat o'zingizni dasturlaringizni yechib o'zingizga yordam berasiz, vaholanki atrofdagi insonlaringizni ham ong osti dasturlarini yechgan holda, ularga ham yordam bergan holda va yana buni orqasidan katta daromadga ham chiqasiz. Bugungi kunda mening o'quvchilarimda raskopkalar 100 dollar eng arzoni 50 dollar turadi. Bitta raskopka. Endi tasavvur qiling, siz ham yordam beryapsiz. Qo'rquvlaridan, xafagarchiliklaridan ozod bo'lishiga, turli xil sog'lomsizliklarni, ya'ni kelajakda har bir sog'lomsizlik sababi psixosomatikasi aynan ichki ong osti bloklarda. Buni psixosomatika isbotlab bo'lgan. Va siz o'zingizni bloklaringizni yechganingizda siz o'zingizni kelajakda bo'lishingiz mumkin bo'lgan turli xil sog'lomsizliklaringizni oldini olyapsiz va insonlarga ham yaqin atrofdagilaringizga ham xuddi shunday yordam beryapsiz. Buning orqasidan esa katta pul ham topyapsiz. Azizlarim, men sizlarni tabiblik kursimizga taklif etaman. Tabiblik 5 kursimizga sanoqli joylar qoldi. Haqiqatdan ham guruhlarimiz to'lgan. Lekin hali ham imkoniyat bor. Bu imkoniyatdan foydalanib qolinglar. Tabiblik kursimiz 1 yilda 1 marotaba ochiladi. Yanagi safar ochilguncha siz mijozlar bilan ishlaydigan
tabib va ustoz bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun yana bir yilga orqaga surmang. Albatta, hozir bu imkoniyatdan foydalanib qoling.